assalomu alaykum efirda xalqaro hayot dasturi amerika ovozi studiyasida men odil ro'zaliyev bugun 11 aprel chorshanba aqsh va rossiyaning suriyada to'qnashish ehtimoli kuchaymoqda prezident donald tramp suriyaga raketa yog'diraman demoqda rossiya raketalarni nafaqat urib tushiramiz balki ularni otayotgan moslamalarga ham hujum qilamiz deya javob bermoqda bmt xavfsizlik kengashida ham bu ikki mamlakat qattiq olishyapti rossiya aqshning aqsh esa rossiyaning suriyaga doir rezolyutsiyalari loyihalarini o'tkazmadi aqsh suriyaning duma shahrida aholiga qarshi kimyoviy qurol qo'llangani haqida da'vo qilsa rossiya hujum haqidagi xabarlarning uydirma ekanini aytmoqda suriya hukumati bmt qoshidagi kimyoviy qurollarni man qilish tashkiloti inspektorlarini dumaga borib voqeani taftish qilishga chaqirmoqda rossiya bmt xavfsizlik kengashida aqsh rezolyutsiya loyihasiga veto qo'yishi amerika elchisining g'azabini keltirdi rossiya suriya xalqini inkor etib maxluqni himoya qilgani tarixda qoladi dedi nikki heyli biroq rossiya taklif etgan rezolyutsiya loyihasi ham yetarlicha ovoz olmadi shunga qaramay kimyoviy qurollarni man qilish tashkiloti inspektorlari suriyaga yo'l olmoqda aqsh davlat departamenti matbuot kotibasi hezer noyert bu qadamni olqishlarkan kimyoviy hujum ortida kim turganini bilish juda muhim dedi taftish komissiyasi dumada qanday kimyoviy moddalar qo'llanganini aniqlabgina qolmay kim bu ishga qo'l urganini ham fosh qilishi kerak dedi noyert oq uy matbuot kotibasi sara hakbi sandersning aytishicha prezident tramp britaniya va fransiya bilan dumadagi voqeaga qanday javob berish xususida maslahatlashmoqda prezident tongda britaniya bosh vazirisi tereza may bilan gaplashdi ikki rahbar suriya prezidenti asadning inson <imitation> hayotiga befarqligini qoraladi prezident tramp suriya bo'yicha qaror ustida o'ylanarkan amerika davlatlari sammitiga kolumbiyaga bormaydigan bo'ldi dedi sanders xitoy prezidenti si zipinning iqtisodiy islohotlar avtomobil importlariga tariflarni tushirish haqidagi gaplari aqshda iliq qarshilanmoqda ikki davlat savdo urushi yoqasida turar ekan pekinning bunday yondashuvi tortishuvga barham berishi mumkin bir necha kun oldin aqsh va xitoy bir birining mahsulotlari importiga tariflarni oshirishga qaror qildi qo'shma shtatlar birinchi bo'lib bu ishga qo'l urdi xitoy javob berdi biroq kecha xitoy rahbari mamlakatidagi iqtisodiy forum ochilishida import cheklovlarini kamaytirish haqida so'zladi prezident tramp uning bu bayonotini iliq qarshiladi oq uy matbuot kotibi bu bayonotning isbotini amalda ko'rishni istaymiz dedi uh, uh, prezident sining iliq gaplaridan ilhomlandik biroq shu bilan birga xitoydan uh, konkret qadamlar kutib qolamiz dedi sara hakabi sanders xitoy rahbari avtomobil importlariga boj to'lovlarini tushirish intellektual mulkni himoya qilish haqida gapirdi qo'shma shtatlar so'nggi yillarda aynan shu masalalarda xitoydan shikoyat qilib kelayotgan edi xitoy chetdan kelayotgan avtomobillarga yigirma foizlik tarif qo'ygan aqshning xitoy avtomobillariga solig'i esa ikki foizni tashkil etadi xolos facebook rahbari mark Zuckerberg senatning ikki qo'mitasida ijtimoiy tarmog'ining faoliyati xususida so'roqqa tutildi matbuotdagi xabarlarga ko'ra britaniyaning cambridge Analytica kompaniyasi facebookda ro'yxatdan o'tgan millionlab odamlarning ma'lumotlarini ularning xabarisiz to'plashga muvaffaq bo'lgan aqsh qonunchilari platforma foydalanuvchilarining shaxsiy ma'lumoti yaxshi himoyalanmaganidan tashvishda 2016 yilda trampning saylov shtabi respublikachi nomzodga xayrixoh saylovchilar bilan ishlash maqsadida cambridge analitika kompaniyasini yollagan edi Zuckerbergning aytishicha so'nggi oylarda facebook platformasi xavfsizligini ancha kuchaytirdi i have more confidence that we're going to get thisrighsaylovlarga aralashish maqsadida ochilayotgan hamda yolg'on xabarlarni tarqatayotgan soxta sahifalarni aniqlovchi yangi usullarni qo'llayapmiz fransiya germaniya va aqshning alabama shtatida o'tgan saylovlar paytida 10 minglab ana shunday soxta sahifalarni yo'q qilishga muvaffaq bo'ldik deydi sukerberg uning aytishicha rossiya hali ham facebook va internetdagi boshqa resurslarni o'z foydasiga ishlatish salohiyatiga ega hafta boshida kompaniya ijtimoiy tarmoqdagi 87 yetti million foydalanuvchisiga ularning ma'lumoti kembridge analitika tomonidan olingan bo'lishi mumkinligi haqida ma'lum qildi aqsh qonunchilari Cambridge analitika rahbarlarini ham so'roq qilishni rejalamoqda siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz vashingtondan men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling